Manga ham ol. Hozir o'zimga olyapman. Tegma, qurisa yeysan shuni, yeb to'ymaslar. Man senga ko'ylak olib keldim. E, dadalarnikidan-ku bu. E, manga olib kelyapsizmi? Akangnikini kiyasan. Ustingni kir qilyapsan, to'ray. Ana bodring kallaga bodringcha. Menga qilib bering, senga pomidordan qilib beraman. O'xshaydimi? Ha, удар bo'ladi. Ey, ovqat qilishlik tuzam yo'q ekan. Ona, biza bir olib kelaylikmi? To sanlar ketasanlar, 10 soatga yo'qolib ketasanlar, kerak emas. Tez bor olib kelamiz. Bor, zipillab borib kel. Nimaga bu qadar vaqt chiqarib qo'ygan? E, yur onam, tez kelinglar dedilar. Yur, bitta kiraylik, qancha Yur. Imkon savdo markazining Sirdaryo filialida Damas aksiyasi davom etadi. Ya biza qanday qatnashsak bo'ladi unga? Sirdaryodagi filialimizdan 4 million so'm va undan yuqori xaridni amalga oshiring va qimmatbaho sovg'alar, shuningdek, Damas avtomobilini yutib olish imkoniyatini qo'lga kiriting. Damas? Siz o'zingiz shartnoma raqamingizni o'z qo'lingiz bilan lototronga joylaysiz. Aytgancha, bu Damas aksiyamiz hamma filialimizda emas, faqatgina Sirdaryodagi filialimizda o'tkazilmoqda. E, biza onam bilan kelib yutib ketamiz. Onam! Ya ketdik. Ona, tuz olib keldik. Ona, imkoniyat 4 million va undan ortiq narsa olsa, keyin Damas yutib olsa bo'lar ekan. O'shanga uyimizga холодильник, kir mashina, keyin gaz plita olaylik. Bizning xaridorligimiz bor-ku, bolam. Uni Erkin ertalab buzib qo'ydi-ku. Sanlar kuydirgilar. Yoshlik sani o'ylamagan kim.